Assalomu alaykum rahmatullohi taala va barakatuh. Birodarlar, mana S26 Ultraga Alloh qodir qilib turibdi, ko'rib olinglar mana. Teskari machakka Galaxy Samsung S26 Ultra. Inshaalloh YouTube, Instagramda ko'rib qolasizlar. Salomboy akalar, Sayski soy номер 1001. Negativchilarga ответ mana. Bir deganda Alloh beradi, olib qo'ymasin ha. Mana birodarimiz bo'ladi, Alloh rozi bo'lsin. Chiroyli. Yaxshi kunlaringizni ishlating inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin. Xizmat esa shu yerdamiz, aka. Alloh rozi bo'lsin, mana ko'rib Sizni turibsizlarmi? nomingizdan kelgan odamlarga Ha, inshaalloh. Bonusi bor, скидка larimiz bor. Inshaalloh arzon qilib beramiz. Inshaalloh YouTube'ga qo'yaman, YouTube'ga Bemalol ochganman. aka. Arzon qilib beraman, bonusiga стекло bilan защитник qo'shib beraman aka. Alloh rozi bo'lsin. Çok sağ ol Tarkan efendi dedi. Çok teşekkür. Yana bitta bonusi bor. Yana bitta bonusi bor. Agar 26 Ultradan Alloh ikkita rozi bo'lsin. olsa, Rahmat. ikkita Mendan olsa, qaytmasa Allohdan qalsin. Dadang salomat, hoji akam. Bitta odam kelib ikkita 26 Ultra olsa, U 26 Ultra olsa, ha, bitta стекло защитник va'da. Yana unga qo'shimcha bonusi bor. Unga Alloh qo'shimcha rozi bonusi 28 dollarlik Alloh subhanahu zaryadkani ham bonus qilib qo'shib beraman. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Mana bunaqa yaxshi insonlar bor ekan. Tugab qolmabdi. U negativchilar chiroyli gapiringlar. Allohdan qo'rqmaysan. Baqadri imkon inshaalloh ko'rishamiz. Keyin yana Alloh bitta rozi nimalar bo'lsin. bor Mana. aka. Mana 57 olsa, 57 Samsung 57 lardan olsa, unga ham bonuslarimiz bor. Bunga bonusimiz mana 10 dollarlik zaryadka kallalardan bonus qilib qo'shib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bonus qilib qo'shib beramiz. Hali unaqa qo'pollik qilmadi, qo'lidan tushib ketib qoldi. Negativchilar yana bir pasda kavlamanglar, o'zinglarkini Alloh kavlab qo'yadi. Ehtiyot bo'linglar. Aytib qo'ying do'konda normal. Inshaalloh. Mana eBay. eBaymi, eBaymi? eBay, eBay. eBay, eBay. Inshaalloh Alloh tarafiga boramiz, eBay. Bu bolani ham taniysizlarmi mana? So'lqillab turibdi-da, Avaz hoji aka, Avazxon hoji akamning o'g'illari ya. Kulib qo'yin endi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Inshaalloh YouTube'da ko'rasiz hozir, inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin, aka. Ha, 45-do'konmi? 45 eBayga o'zbegim malga kelinaveradi. eBay, eBayga. Mana akalar, inshaalloh mana. Bismillahirrohmanirrohim. Mana akamiz Bonuslari bor, kelaverasizlar. Mana iPadlarni ham juda arzon narxlarda qilib beramiz. Alloh rozi bo'lsin. Shirindan shakar bolajonlarimiz uchun ham planshetlarimiz bor. Buni ham arzon qilib beramiz. Alloh rozi bo'lsin. Mana kameralari bor, mana Alloh rozi gullar mana. Mana hamma yo'g'i bor, hamma yo'g'i bor. Inshaalloh mana kelinaveradi. Halol do'kon mana inshaalloh mana. Oldi kamerada olyapman. Haligi kamchiliklari bo'lsa uzr, Alloh rozi bo'lsin. Va yana bitta. Oh. Honorga yana bitta bonusimiz bor-da. Ey, Honor X9 da o'lmash kashshe sizni ko'rsating. Ha. Shu Honor X9 larimizni olgan odamga yana bitta bonusimiz bor. Qani, qani? Faqat bizda firma narxida, O. firma narxida qo'shimchasiga AirPods'ni bonus qilib beramiz. Voh, O'ziniki original. Charles AirPods X7. Buni ham beramiz. Honor olganlarga faqat X9 ni olganga. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Man telefon olib qoldim, akalar yaxshi kunlarda hojilar ko'rishaylik, Makka ham ko'raman, Madina Munavvarada. Assalomu alaykum rahmatullohi taala va barakatuh.